İmam Buxoriy go'zal xulqli, hamma yoqtiradigan odam bo'lganlar. Muhammad ibn Abu Xotimning aytishicha İmam Buxoriy bunday deganlar. G'ibatning haromligini bilganimdan buyon biror kishini g'ibat qilmadim. Allohga ro'baro bo'lganimda biror kishini g'ibat qilmaganim haqida meni hisob kitob qilmasligidan umid qilaman degan ekanlar. G'ibat harom degan hadisni o'qiganlardan keyin biror odamni g'ibat qilmagan ekanlar. O'shancha aytayaptilarki, Alloh taologa ro'baro bo'lib qiyomatda hisob kitob qilinadigan paytimda umid qilamanki, g'ibat xususida meni hisob kitob qilmaydi deb umid qilaman degan ekanlar. Shunchalik ishonch bilan gapiryaptilar-da. Yana bir narsani aytib qo'yay muhtaram ahli jamoa. Biz jumalarda anu Abdulloh Zufar, Mahmud Abdulmo'min, Sodiq Samarqandiylarni aytayapmiz. Bir xilgilar, "Ha, bular o'zi g'ibat qilmadi tur, yana g'ibat qilyapti" deb o'ylayapti-da. Bu u narsa emas bu. O'shalarda nomini ibrat uchun aytilmasa iloji yo'q-da bu narsani. O'shaning uchun uni aytiladi. Misol uchun Alloh taolo Qur'onda xamirni harom dedi. Xamirni. Endi biz xamir harom, xamir harom deyorsak, u odamlar kim biladi u xamir nimaligini? Endi uni biz nomini aytamiz. Aroq deymiz, vino deymiz, yana boshqa shunaqa kayf beradigan, odamni mast qiladigan narsalar nomini aytamiz-da. Keyin Qur'onning o'zida ham Fir'avn zikr qilingan. Abi Lahab zikr qilingan, Qorun zikr qilingan. Bu zikr qilishlik ibrat uchun bo'lganligi uchun zikr qilinganda. O'shaning uchun yaqinda bittalari aytdi, bu Asrohon domla g'ibat qilma harom deb turib, keyin yana bir ikkita mashhur domlalarimizni aytib qo'yyapti. U domlalaringizni aytaveramiz biz. Tirik ekanmiz aytaveramiz. Ha, hamma yoqda fasodga to'ldirib yubordi-yu ular. Bemazhablikka biri ta'rif qilyapti. Ana Mahmud Abdulmo'min hammani kofir deydi, kufrdan olib kufrga solib yotib. Ana Abdulloh Zufar degani bor, u umuman tomi ketgan bola ekan. 6 yildan beri jihod, jihod, jihodga ke, jihod, jihod deyapti. O'zing bor, mard bo'lsang o'zing bor, o'lib ket. Aytaylikki, hozir u haqida alohida to'xtalamiz. Zo'r gaplarim bor, aytib qo'ymang.